Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Xudo xolasa, bizga Andale stabilizatorlarimiz hamda mana bunaqangi SAP firmamizga tegishli stabilizatorlarimiz yetib kelgan. Ko'rishinglar mumkin. Har xil stabilizatorlarimizdan bor. Bunimiz nima qilib beradi, nima ish qilib beradi? Bugun sizlar bilan qisqacha обзор qilib ketamiz. Xo'p, akalar, bu Andale stabilizatorlarimiz yoki mana bunaqa stabilizatorlarimiz toklaring past bo'lsa, birdek qilib beradi, ya'ni 220 qilib beradi. Garantiyalar bilan qilib beramiz. Hammasini garantiyalari bor. Xo'p, отмотка lari 100% медный, ya'ni mis отмотка li bo'ladi. Eng kichkinasi bizda, akalar, ko'rishinglar mumkin. Mana bu EB Max firmamizga tegishli 45 dan ko'tarib beradigan 5 kilovatli stabilizatorchamiz bo'ladi. Bundan keyin ketaveradi, akalar. Mana 90 dan ko'tarib beradigan 10 kilovatli EB Max stabilizator yoki bo'lmasam Appleson 45 ga 15 kilovatli har xillaridan mavjud, ko'rishinglar mumkin. Даже mana bunaqangi 90 ga 20 kilovat yoki bo'lmasam 45 ga 20 kilovatlilarimizdan ham bor. Xo'p, garantiyalar hammasini qilib beramiz. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Albatta, kelishgan holda bemalol telefon qilaverasizlar, akalar. Xo'p, keyin mana bu stabilizatorimiz kichkinaroq variantlardan so'rayotib turgan aka ukalarimizga mana Andale 5 kilovatli stabilizatorlarimizdan ham olib keldik. Bu ham 1 yil garantiyasi bor. O'sha оригинальный, mana o'zida ham yozgan, печать lar urilgan, даже skaner kodlargacha ham bor, akalar. Mana bu yerda безопасный joyi o'sha kalitga, ya'ni yosh bolalar tegmasligi uchun qulflab qo'yasizlar. Xo'p, akalar, 15 kilovatli hamda 20-30 kilovatlilarimizdan bor. Kimga shunaqangi stabilizatorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiraman. Bemalol telefon qilib xarid qilishinglar mumkin, akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.